Rahmat. Xayr. Sovg'a berdik. Ochingchi, nima ekan, ko'ringchi. Nima ekan, ko'rsating. Ichidami? Bir sovg'a bermaylar ekan. Pepsi. Oho. Pepsi. Shokolad, Elkin Gold, Shpagat. Vilona, Ilona. Ikkinchisiga kofe и panki. Rahmat. Lekin mana bu ichida eng zo'r yozuvlardan bittasi mana bizga yozgani bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrdonim Adam. 14 yanvar bilan tabriklayman. Nima orzu qilgan bo'lsangiz, erishing, adajon. Yana bir bor tabriklayman, deya Muslima va Nozima beribdi. Senga nima yozibdi? Men xuddi shunaqa, просто Oh. akam deb qo'ygan. Aka, bo'ptimi shu joyi? Assalomu alaykum, qadrdonim akam. 14 yanvar bilan tabriklayman. Nima orzu qilgan bo'lsangiz, erishing. Yana bir bor tabriklayman, adajonim, va bizni baxtimizga sog' bo'ling. Onam bilan sizni yaxshi ko'ramiz, akajon. Oho! Rahmat, rahmat. Onalaring bo'lganda boshqacha bo'lardi. Tavba qildim. Xursandligingizni topib qo'ying. Rahmat, zo'r hazillashdik.